Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, kelayotgan yangiliklar bilan barchalaringlarni. Ilohim, yangi yilda hammaga yangi omad, baxt keltirsin, ilohim. Akalar, yana yangiliklarimiz bor. Sparklarimizdan, Matiz, Nexia, har xil assortiment qilib qo'ydik. Barterlarimiz bor. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, barter qilamiz desanglar, barter qilaveramiz. Xo'p, telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 95 200 02 02. Akalar, manzil so'raganlarga mana u ko'rsatib qo'ying, vokzalni, Archa. Temir yo'l vokzal. Bu yog'i Fortuna Biznes, Imkon Finans. Bu beti Ucell kompaniya ofisini to'g'risida. Bu yog'i Pushkin bolalar bog'i. Eng katta archamizni yonida manzilimiz, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Telegram lokatsiya desanglar, Telegramda yozsanglar, lokatsiya tashlab bera olamiz. Haligi manzilga qiynalgan, uzoqdan keladigan akalarga. Xo'p, beravering endi, bismillohi rohmanir rohim. Chekkadan Boshlaylik. Boshlaylik. Barchalarni endi chiroyli qilib chekkadan boshlaylik. Akalar, 2014, 20-30% краска si bor. Puliga kelsak, 3600 cha yo'lini qilib beraman, aka. 14 MX Lux. Anavi televizor подарка gami? Yangi yilga подарка qilib yuboramizmi televizorini? Ichida televizorlari bilan ekan. Mana, akalar. Mashina chiroyli holatda, yuvilmadi xolos. Xo'p, bunimiz 1000 dollar bilan chiqarib bera olamiz. 4 million 600 dan, 2023 Gentramiz. Qiziqqanlarga mana holatlari, 1000 dollarga chiqarib bera olamiz. Mana, akalar. Oylik to'lov 4 million 600 mingdan tushadi. Balon holatlari. Xo'p, Sparkimiz 2019, toza, 2300 dollar puli boriga 4 yilga, xo'p, 4 yiliga 2 million 700 mingdan chiqyapti. Nomiylarga полный 100% oldi sotdi bo'lib o'tadi. Metan gazlari bilan mashina chiroyli holatda, toza, 19. Yurgani 205 ming bo'ldi metan gazlari bilan. Xo'p, bunimiz 2021, toza bu ham. Buni ham metan gazlari bor, тонировка lari bilan. Avtomat коробка, qiziqqanlarga 1,5 ming atrofida bo'lsa, nomiylarga oldi sotdi qilib chiqarib bera olamiz, xudo xohlasa. Akalar, bank qilaman deganlarga 1-2 kunlik kuni qoldi, banklarda ham o'sha banklar bekiladi. Bunga 2 kun ichida agar qiziqsanglar, aloqaga chiqaveradilar. Bank shu bo'yi yangi yildan keyin ochiladi. Shunga 2 kun ichida oldi sotdi qilib, nomerlar qadab qo'yaveramiz. Xo'p, bunimiz 2014, mashina bitta mana shu крылья sida bor xolos, ikkinchi pozitsiya. Buni 6000 deyapmiz, akalar. Mashina o'ta chiroyli holatda, bu ham metan gazlari bilan. Bitta detali bor. Xo'p, 2000, 1,5 ming, 2000 puli borga bank qilib chiqarishga harakat qilamiz. Nexia birimiz 2,5 ming dollarga son трамблёр, mashina lyuks, полный наворот lari bor buni ham. Kolonka, palonka, maytxon, hamma yo'g'i zo'r. Son трамблёр, 2005 yil, akalar. Shu 1000, 1,5 ming puli bo'lsa, bank qilib bera olamiz. Lasetti'miz 2013, birinchi pozitsiya. Konditsioner, hamma yo'g'i bor buni ham. Gentra, uchinchi pozitsiya, diskalarda. Xo'p. Shu 2200, 2300 atrofida bo'lsa, полный oldi sotdi qilib turib, nomerlarga o'tkazib, nomerlar almashadi. 2300 dollar puli borga 2200, 2300 bilan harakat qilamiz. Nomerlarga o'tkazib turib, oylik to'lov где-то 2 million 800 dan 3 yilga bo'ladi. 3 yilga bo'ladi. Sparkimiz 1,5 ming dollar puli borga oylik to'lov 2,5 million bu yoqda chiqadi. 3 yilga chiqadi. 2013, Toshkent motor, 3 pozitsiya, ABS, konditsioner, hamma yo'g'i bor. Sparkimiz 1,5 mingdan chiqarib bera olamiz, xudo xohlasa. Gazlari bilan gendamen chiqaradi, генеральный ga qilinadi. Xo'p, Nexia ikkimiz 2,5 ming dollardan kecha yo'lini qilib beraman. Dons Lux, без konditsioner, gendamen chiqaradi naqd pulga bo'lsa. Bank qiladigan bo'lsak, hop, oldi sotdi qilib turib, buni 1,5 ming dollar puli boriga oldi sotdi qilib, nomiga o'tkazib turib, bankka beramiz. Mashinamiz краска si bir qator освежить bo'lgan. Bir qop temirga deb olganmiz, bir qop temirga deb sotamiz. Xo'p, Matizimiz 3200 Best. Xo'p, 10 yili. Buni, akalar, bu ham 6 sotdi desanglar, 6 sotdi qilib beraveramiz. Генеральный ga ham harakat qilib ko'ramiz egasidan. 6 sotdi qilib yuboravering deyatuvdi. 3200 o't beramiz, akalar. Bunimiz ham 2010, 2800 ga hisob kitobimiz chiqaradi. Mana ballonlari mashinani. MX, bu ham lyuks. Naqqa bo'lsa, 2800 ga berib yuboraveramiz. Xo'p, Nexia 2miz 2015, 1.6 lyuks без konditsioner. Mana shu yerida kapotida пятно si bor. И mana крылья sida jinni пятно si bor mana shu yerida. Mashina yurish turishlari zo'r. Akalar, buni shu 2000 puli bo'lsa, harakat qilib ko'ramiz. Расход o'zinglardan bo'ladi. 2000 puli bo'lsa, banklar bera olaman. Naqd puliga, akalar, 5000 ga beramiz. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Damazlarimiz ham bor. Kobaltlarimiz bor. 1000 dollar bilan chiqadigan 24, 22 kobaltlar bor. Oylik to'lovi 22 niki 4 million 450 dan tushadi. 2024, 22 ming yurgan 24, 23 kobaltimiz bor. 4 million 800 dan 1000 dollar bilan chiqarib beraveramiz. Yangi kobaltlar. Gazlari bor, ikkovini ham поколение. Aloqaga chiqarasizlar.